Assalomu alaykum, man ismim Abdurahmon, Najot ta'lim marketing bo'limi a'zosiman. Biz Data 365 bilan birgalikda o'zimizni Najot ta'lim uz sahifasini dizaynini hamda landing pagelarini yangiladik. E'tirof etishimiz lozimki, biz professional xizmat turiga duch keldik. Yana Data 365 bilan ishlash davomida biz haqiqatda yangicha bir servisni, xizmatni ko'rdik. Ular biz bilan ishlashdan oldin yaxshigina brief qilishdi. Aynan biz nima xohlashimizni chuqur o'rganishdi va tijoriy taklif berishdi va ularni taklifi bizga yoqdi. Aynan muddati qisqaligi va ishni sifatiga kafolatlari bilan. Biz ishni boshladik va ish davomida biz beradigan feedbacklarni to'g'ri qabul qilishdi va doimiy tarzda mana shu biz xohlayotgan narsani chiqarib berishga harakat qilishdi. Va ish yakunlangandan so'ng bizga darsliklar ham yozib berishdi, ya'ni qanaqa sizlarda nyuanslar chiqishligi mumkin, ularni oldindan mana shu darsliklar asosida to'g'irlashinglar mumkin degan ma'noda. Bunaqangi servisni biz hech qaysi agentlikda ko'rmaganmiz va qolganlarga ham aynan Data 365 bilan birgalikda ishlashni tavsiya qilamiz. Salomat bo'linglar.